eron oliy rahbari real qulashiga xorij matbuoti propagandasi aybdor mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar eron oliy rahbari oyatulloh ali xumanaiy mamlakat sud organlarini eronliklar biznesi va hayoti xavfsizligini ta'minlash uchun chora ko'rishga chaqirdi hafta boshida tehronda mamlakatdagi iqtisodiy vaziyatdan norozi xalq namoyishga chiqa boshlagan xumanai yigirma yettinchi iyun kuni sud rasmiylari bilan bo'lib o'tgan uchrashuv davomida bir necha kundan beri tinchimayotgan namoyishlarga ilk marotaba to'xtalib o'tdi oliy rahbar xavfsizlik muhiti qayta tiklanishi kerakligini sud rasmiylari iqtisodiy xavfsizlikka tahdid solayotganlarga qarshi kurashishi kerakligini ta'kidladi bu orada aqsh davlat kotibi mayk pompeo twitterda eronliklar korrupsiya nohaqlik hamda o'z yetakchilarining o'quvsizligidan charchadi deb yozdi pompeo eronning poraxo'r tuzumi suriya prezidenti bashar al asadni qo'llab hamda hizbulloh va hamas guruhlarini moliyalashtirib mamlakat resurslarini isrof qilayotganini ta'kidladi narx navo oshib real qadrsizlanayotganidan norozi eronliklar yigirma to'rtinchi iyun kuni namoyishga chiqa boshladi yigirma beshinchi iyun kuni tehronda parlament binosi qarshisida namoyishchilar xavfsizlik xizmati xodimlari bilan to'qnashdi namoyishlar tufayli shaharning katta bozori vaqtincha yopildi norozilik namoyishlari eronning boshqa shaharlariga ham tarqalgan yigirma oltinchi iyun kuni prezident hasan ruhoniy hukumat eronliklarni aqsh qayta joriy qilishi kutilayotgan sanksiyalar ta'siridan himoya qilishini va'da qildi aqsh prezidenti donald tramp sakkizinchi mayda aqsh eron va dunyoning olti yetakchi davlati o'rtasida ikki ming o'n beshinchi yilda imzolangan tehron yadroviy dasturi bo'yicha shartnomadan chiqib tehronga qarshi sanksiyalarni qayta tiklashini bildirgan sanksiyalar qayta joriy qilinsa eron neft eksporti orqali to'plangan qattiq valyuta zaxiralari ozayishi mumkin bu esa eronliklar mahalliy valyuta bo'lmish realdagi jamg'armalarni qattiq valyutaga gə almashtirishiga olib keladi 26 oltinchi iyun kuni ruhoniy hukumat daromadi keyingi oylarda ozaymaganini ta'kidladi va real qadrsizlanishiga xorij matbuoti propagandasi sababchi ekanligini iddao qildi o'tgan yilning dekabr oyida eronning yirik shaharlarida bir necha kun davomida norozilik namoyishlari bo'lib o'tgan namoyishlar vaqtida yuzaga kelgan tartibsizliklar tufayli yigirma besh kishi halok bo'lgan edi o'shanda eron oliy ruhoniysi mamlakat shaharlaridan birida tuxum narxining keskin oshishiga qarshi boshlangan noroziliklar eron dushmanlari tomonidan uyushtirilganini iddao qilgan edi joriy haftada boshlangan namoyishlar avj olishidan xavotirga tushgan eron rasmiylari mamlakatdagi iqtisodiy muammolarni hal qilish uchun topqir yechimlarni o'rtaga tashlamoqda xususan eron hukumati matbuot kotibi bag'ir nobaxt eronliklarni mahalliy ishlab chiqarishni jonlantirish uchun o'z xorijiy valyuta va oltinlarini likvidatsiya qilishga chorladi kotib shuningdek xorijdagi eronliklar o'z vatanlariga xorijiy valyuta olib kelishlari kerakligini aytdi yigirma yettinchi iyun kuni eron sud tizimi yetakchisi sodiq larijoniy esa real qulashi ortida turgan iqtisodiy sabotajchilar keskin jazolanishi lozim bo'lsa qatl etilishi haqida ogohlantirdi